Allah subhanahu ve taala'ga be'adad hamdu sanolarimiz, Payg'ambar sallallohu alayhi ve sallamga salovati shariflarimiz bardavom bo'lsin. Alloh taolo bu qilayotgan ziyoratlarimizni va ibodatlarimizni Alloh taolo hammamizdan husni qabul qilgan bo'lsin. Hozir biz turgan joyimiz Uhud jangi bo'lgan joyga keldik, Uhud tog'ining oldiga. Bu yerda o'zi aslida kulishlik ham insonni mo'min odamga kulib tabassum qilishlik ham o'zida o'zi uchun shar'an harom emas. Lekin o'zimiz uchun man qilib olsak bo'ladi. Nimaga desa, bu yerda sahobiy kiromlar 70 dan ziyod sahobiy kiromlar va payg'ambar alayhissalom ancha aziyat tortgan joyga keldik. Biz bu yerda tarixi bilan tanishamiz inshaalloh va bu yerdagi hikmatlarini urushdagi hodisotlardan, voqealardan muxtasarroq qilib bayon qilib beramiz. Avvalda musulmonlar Badr jangida g'alaba qozonishdi. Alloh taolaning nusrati bilan mana surai karimalarda farishtalarning nuzul bo'lib tushganligini Alloh taolo Qur'oni Karimda bayonlarini berdi. Va o'sha mushriklarni ko'p adadlik sonlari Badr jangida katta yirik nima namoyondalari halok bo'lishdi Badr jangida. Va Makka mushriklari o'sha Badrdagi mag'lubiyatni, Badrdagi holatdagi alamda aziyatni hali ham ular nima his qilayotgan edi va qo'shin to'plab Madinai Munavvaraga nima qilishdi, yurish qilib boshlashdi. Avvalda siyrat kitoblarida Madina muarrixlari aytinadiki, mana Makka tomonda bu tomonda ham mana tog' bor. Mana kichkina tog', mana u tomonda ikkita tog' tur. Shu tog'ni orasiga Makka mushriklari o'zlariga turgani biz nimamizda chayla qilib, chodir qilib, o'shaga tikishdi chodirlarini. Kelib to'xtashdi. Payg'ambar alayhissalom bundan xabar topib, sahobiy ikromlar bilan maslahat qildilarki, biz ularni Madinai Munavvarada shaharda o'zida qabul qilib olaylikmi yoki biz ham tashqariga chiqaylikmi yoki keyinligida ularga qarshi jang olib boraylikmi deyilsa, Payg'ambar alayhissalomning go'zal odoblarini qarangki, Payg'ambar alayhissalom o'zlari Alloh taoloning oyati nozil bo'lib turgan edi. O'zlari fikr bildirsalar bo'lardi. Hadis sharifda la savoba ma'a tarkil mushavara. Inson La savoba ma'a tarkil mushavara, maslahatsiz to'g'ri yo'lni topilmaydi degan hadis sharifga muvofiq sahobalar bilan maslahat qildilar. Va sahobiy ikromlarning aksar ko'plari aytishdiki, biz shaharda qoladigan bo'lsak, ba'zilarining fikrlari bo'ldiki, biz shaharda qolsak, yosh bolalar yoki yosh keksalar u paytda ham ikki qavatli binolar bo'lgan, shetdan qo'liga kirgan narsa bilan mushriklarga otib bizga yordam berib tursa, ancha bizga foydalar tegadi degan fikrni bildirsa, ko'plari aytishki, yo'q. Bu yerda ularda mushriklarning adadi 3000 nafar edi. 3000 nafar. Ularda o'sha paytdagi davrdagi 3000 odam juda ham ko'p odam hisoblanadi. 3000 nafar. Bular Madina Munavvaraga kirib kelishadigan bo'lsa, kirib kelishsa. Bizga yosh bolalarga, go'daklarga aziyat ko'proq bo'ladi. Ko'proq bo'ladi. Shuning uchun tashqariga chiqaveraylik, Allohning rasuli. Bor erkaklar chiqaylik, Alloh bizga nusrat bersin, o'zimiz kurashaveramiz. Demak, avvalda nima qilishdi? 1000 ta odam keldi dedi. 700 ta odam sahobiy kiromlar. 300 tanada bo'lsa Madinadagi yahudiylar, o'sha Madina yahudiylari bilan sulh qilingan edi. Yaxshi kunda ham, yomon kunda ham birga bo'lamiz. Ular bildiki, bular 1000 nafar 3 barobar ziyoda 3000 nafar nima mushriklar. Ular o'yladiki, biz albatta mag'lub bo'lamiz dedi yahudiylar. U Makka'dan kelgan mushriklar ham o'ziga yarasha tayyorgarlik ko'rib kelgan ekan. Biz mag'lub bo'lamiz. Muhammad sizlarni o'limga olib ketyapti deb fitna chiqardi. Ularning raislari va sabablari oxiri bir sabab bo'ldiki, bu Jabal ur-Rumodiy yonidan o'tishayotganda bir ko'zi ojiz odamni yerib bordingda siyrat kitoblarida shu yerdan o'tishayotganda u odam mana yerimdan so'ramasdan nimaga o'tasizlar deb shunday desa, sahobiy kinomlar, yo bu Allohning rasuli payg'ambar alayhissalom bizni shu yerga boshladilar, biz shu yerdan kelyapmiz, sizdan so'ralinmaydi Xudo amr qilgandan keyin desa, bir daqiqa to'kimiz tugab qoldi. To'kimiz shuni o'tdi, almashtirib ko'raymi? Evet.
Demek biz soruyorkenimizde Allah'ını Resulü ile bilmemiz. Ona demeyin deyse közü aciz adamı. Bu katta gəblendi gəbirdi Peygamber Aleyhisselam'a. Şimdi Peygamber Aleyhisselam ettiler ki bu kişini şimdi canlı ile akıllı uğramız. Yani. O ne uçurup uğramız. Hop demek o şey közü aciz adamdı buyurdan uçuşayken de şu fikirde bildirgeni de Peygamber aleyhisselam etken geplerine o kattık raddiye verdi. Vergenden ki şundan ki gün hemmeki avazımı iştile yaptı. Peygamber aleyhisselam ettiler ki Allah Ta'ala bu kişinin közünü hem kör kıyanken kalp közünü hem kör kıyanken de. Ve uçuştu buyurdan bana Müslüman siret kitablarında keledi. Müslümanlarını saflengen cahaya hazır bana ziyaretke baramız. Bu şuhadalar, bir de şahit bugün Hamza raziyallahu anh 70'den ziyade sahabeler defen kılınken cahide Allah'ı da ziyaret kılığımız. Şurada saf tartıp duruş deyildi. Hazır bana mescid bina kılınken cahide Peygamber aleyhisselam'a Müslümanlar şeritke çadır tikilgen. Çünkü mescid kılınken. Peygamber aleyhisselam evvelde cahide başlayınken de şu mescidini yeriden durup cahide başlarkenler. Ki uzlara hem katneş geldiler. Şurada Müslümanlar'a şurada çadır tikildi. Evvelde. Hop. Müşriklerin adadı demek ula fitne çıkandan keyin Yahudi müşrikler Yahudi Medine'deki Yahudiler 300 nefere Medine'ye kayıt getirdi. Ula hazı Hamas şedde vefat kıladı şedde Hamas'ı ümrünü hayas yetedi degen manada. Ula fitne ve fitne çıkardıysa Nauzubillah peygamber bu gendiydi bir odi yerinden sonra kurtardı. Bahane aktar yürüyüşken idi. Neme sebep kısaydı şulana acıra basaydı. Hakiki peygamber bu gendiydi bundan sonra iş gidiyordu. Degan arzimagan narsani bahona qilishdi, Makka Madinaga qarab kirib ketishdi. Keyin Payg'ambar alayhisalom 700 ta sahobalar bilan qolishdi. O'zi 1000 ta 3 barobar kam edi bular. Yana nima bo'ldi? 700 nafar bo'lib qolishdi. 700 nafar. Payg'ambar alayhisalom avvalda aytganimizda shu masjidni o'rniga chodir tikildi va o'sha saf qilib Payg'ambar alayhisalom bu yerga musulmonlarni sahobi ikromlar saf qilib qo'yishdi. Makka müşrikleri bu tamamdan gelişti. Evvelde etkenimizde bu tağın arasında çadır tikişken idi. Bundan haber topup, bunlar 700-200 kişiyken biz birinci zarbedeye bunlar da yaksan kılığımızı işte. Hemen misal 3000 adam bile 700 adamda anca tefavutu bu. Birinci zarbedeye yaksan kılığımızı işte. Peygamber aleyhisselam uruşlu tedbirini Allah bildirgen idi. 50'de keman bozdu. Bana biz bunu turgan katta tağımız Uhud tağı hesablanadı. Uhud tağı. Bu mana kichkina turgan tog' Jabal-ur Rumo deyiladi, kamonchilar turgan tog'. Jabal-ur Rumo degani o'sha Rumo degan kamon degan kamonchilar tog'i degani. Avval bundan nom bilan atlanmagan, kamonchilar shu yerda turgandan keyin kamonchilar tog'i deb nomlangan. 50 ta kamonbozni payg'ambarlar salom tog'ga chiqardilar va aytdilarki, biz urushda g'alaba qozonamizmi? Yo mag'lub bo'lamizmi? Men buyruq bermaguningacha tog'dan tushmanglar dedilar. Men buyruq bermaguningacha tog'dan tushmanglar dedilar. Hatta ki hadislerde geldi ki, sizlerde biraderlerini ölekse kuşlar, adamda ölü gibi neydiyen kuşlar kese hem, kelip apketeyken bu sayem yardan verildim şümelerdi. Bu yani ben buyruğu beğenmeyi kımmillemeylerdi yani. Demek evvelde uruş toknaşığı başlandı. Birinci toknaşığı da dedi, siret kitaplarında sahabi kiramlarda 10 neferleri şahit buluşken. Mekke müşrikleri bilen birinci toknaşığı da 10 nefer sahabeler şahit buluşken. Ve o şuna birinci toknaşığı da üyörde turgan 50'de kemanbaz bu tamamen keman okuları nevi aldırıp duruşken deydi. Bu yörden de mi? 650'de sahabi ikram ülerge bas gelişti ve Mekke müşriklerini Mekke'ye kadar kaçıştı ular. Birinci toknaşığı da şunda buldu ki Hamza raziyallahu anh'ın komandanlar. Hamza raziyallahu anh askerler. Hamza raziyallahu anh tedbirli adamlar. O'sha davrdagi kimi bayrog'i tikka turgan bo'lsa, shu urushda g'alaba qozonayotganligini mag'lub bo'lmagani bitta alomati bo'lgan. Hamza roziyallohu aytdilarki, ma'lum bir qismidagi sahobalar to'plab biz ashu mushriklarda bayrog'ini ushlab turgan odamga hujum qilamiz dedi. Bayroq hujum qilishdi, u odamni shahid qilishdi, o'ldirishdi, qatl qilishdi. Qatl qilishgandan keyin bayroq mushriklarga so'ndi. Bu yerdagi mushriklar ko'ldiki, bizi bayrog'imiz yo'q. Nima bo'ldi, mag'lub bo'lyapmiz deb tushkunlikka tushib boshlandi. Yana boshqasi kelib bayroqni ko'targan edi, yana o'sha bayroqqa zarba. 3 marotaba bayroqni nima qilib tushirishdi musulmonlar. Hamza roziyallohu anhu boshchiliklarida. O'zi g'ala o'ri boshlandi mushriklar. Biz shuncha odam bo'lib yengalmayapmizmi?
tushlikka tush o'sha davrdagi o'sha bayroqni tik turishligi o'sha qo'shinni g'alaba qozonib turganligidan bitta alomat edi. Keyin nima Makka mushriklari ham ko'rishdiki, demak bular bizga urush bizni nimamizni aytganda nima taktikasiga o'xshagan qilyapti. Biz ham bularga javob qilaylik, ma'lum qism to'planinglar, bayroq ko'tarib turgan odamni sizlar ham bayrog'ini tushiringlar, musulmonlar bayrog'ini. O'sha Uhud jangida Mus'ab roziyallohu anhu islom bayrog'ini ko'tarib turgan edilar. Mus'ab roziyallohu anhu ni hayotlari kim bo'lganlar desak, avvalda o'sha Makka davrida yurganlarida hamma havas qiladigan zot bo'lganlar. Hatto Alloh taolo shunday ne'matni bergan ediki, Mus'ab roziyallohu anhu ni ko'rinishlari payg'ambar alayhisalomga o'xshardi. Mus'ab roziyallohu anhu ko'rinishlari payg'ambar alayhisalomga xuddi o'xshardilar. Mus'ab roziyallohu anhu shunaqangi ko'p xizmat qilganlar din uchun. Voizlarni sultoni hisoblanadilar. Makka davrida yurganlarida hamma havas qilar ekan, yeydigan narsani ham, ichadigan narsani ham, minadigan narsani ham, iste'mol qiladigan nima narsa bo'lsa, eng oldindan ishlatgan ekanlar. Payg'ambar alayhissalom bir ko'chadan o'tib kelsalar, payg'ambar alayhissalom shu yerdan o'tib ketibdilarni hamma bilardi. Payg'ambar alayhissalomdan chiqayotgan xushbo'yli hididan Mus'ab roziyallohu anhu o'zlariga shunday e'tibor beradilar. Mus'ab roziyallohu ko'chadan o'tib kelsalar, ey Mus'abda atiriku, Mus'ab o'tib ketibdi. Qimmat atirda ishlatar ekanlar. Biro kamdan kam odam iste'mol qilib oladigan. Ey Mus'ab o'tib ketsa hamma bilar ekan ko'chadan o'tib kelsalar. Hamma havas qilar ekan. Lekin islomda qabul qilganlardan keyin faqirona hayot kechirganlar. O'sha kunda Mus'ab roziyallohu anhu ni mana bay'at rizvondan bitta Madinalar borib payg'ambarlar sallam bay'at qilishganda, ba'vat bo'lganda bizga bitta elchi jo'nating, bizga dindan ta'lim bersinlar, dinga kirmaganlarni dinga da'vat qilsinlar deb ansonlar so'rashgan edi. Makkada borib ko'rishgandi. Ansonlarga birinchi elchi qilib Mus'ab roziyallohu anhu ni qo'shib berganlar payg'ambarlar sallam. Mus'ab roziyallohu anhu dinni shu yerga kelib yoyganlar va siyrat kitobida keladi. Uyma uy yurib dinga da'vat qilganlar. Bu aytishlik oson, eshitishlik oson. Hozir bizga kelib bitta boshqa odam kelib, sizlar mana islom diniga ergashyapsizlar ekan, Xudo bir, Rasuli ergashyapsizlar, na'uzu billah. Bu dinlaring noto'g'ri ekan, mana u din to'g'ri ekan desa, biz qanday muomala qilamiz bu odamga? Ularda nima boshdan o'tganligini his qilishlik uchun uni mantiqiy tafakkur qilishimiz kerak. Hozir bitta odam bizga kelib boshqa narsani da'vat qilsinchi, nima holat keltiramiz? Hech kim yaxshi gap gapirmaydi unga. Yaxshi gap gapirmaydi. Shu Mus'ab roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalomda Makkadan Madinaga hijrat qilganlarida Qubo vodiysida, Qubo diyorida Tola al-Badru alaynani kutib olishi katta xizmatlari bor. Tola al-Badru alaynani aytib kutib olishligi Mus'ab roziyallohu katta xizmatlari bor. Mus'ab roziyallohu anhu o'sha nima Uhud jangida shu yerda bo'lgan jangda bayroqni ko'tarib turgandilar. Musulmonlarning adadi oz edi. Hujum qilishdi Mus'ab roziyallohu anhu. Mus'ab roziyallohu anhu himoyalandilar. Hatto bayroqni qo'llaridan olishalmagan ekan Mus'ab roziyallohu anhu. Qo'llarini olishalmagan. Qo'llarini kesib olishgan ekan. Shu daraja aziyat topib turgan bo'lsalar ham bayroqni islom bayrog'ini qo'llaridan qo'ymagan ekanlar. Bir qo'llarini kesib yubordi dedi Sigidatda. Kesib yuborgandan keyin keyingi qo'llari bilan olib ko'tarib turgan. "Ey qo'lim uzilib ketdi, bolam men to'g'irlab olay qo'limga, yo'q qonoqayapti" deyishmagan ekan. Keyingi qo'llari bilan bayroq ko'tarib turgan ekanlar. Nimaga desa, suhbatda avvallari aytganimizdek, bu yerdagi musulmonlarni shashib tushib ketib qolmasin. Boshqa birodarlar, men bayroqni ko'tarishga vazif mas'ul odammanmi? Qonimda jonim bor, ko'tarib turaman. Va o'sha boshqa bir misol uchun avvalda o'ng qo'llari bilan ushlab turgan bo'lsalar, chap qo'llari bilan ko'tarib turganlarida, chap qo'llarini ham kesib yuborgan ekan mushriklar. Qarang, bayroqni shu qo'llaridan
üzülüp ketgan qo'lni qolgan parchasi bilan ko'tarib tishlari bilan ushlab turgan ekanlar. Shu darajada biz turgan Madinai Munavvarani obod bo'lish uchun jonlarini fido qilgan zotlar bilan. Biz vaqti esa namozimizni ham o'qiy olmayapmiz. Alloh panoh bersin. Mus'ab roziyallohu anhu shu jang maydonida shahid bo'ldilar. Shahid bo'ldilar. Va Mus'ab roziyallohu anhu shahid bo'ldilar. Mus'ab roziyallohu anhu o'ldirgan mushrik aytdiki, o'sha avvalda aytdik, payg'ambar alayhisalomga o'xshardilar deb. Ben Muhammadni o'ldirdim deb o'yladi. Ben Muhammadni o'ldirdim. Mus'ab roziyallohu anhu payg'ambar alayhisalom juda ham o'xshardilar. Ben Mus'ab roziyallohu Mus'abni o'ldirgan o'sha mushrik, ben payg'ambar alayhi payg'ambar Muhammadni o'ldirdim dedi va e'lon qildi. O'sha e'lon qilingan davrda payg'ambar alayhissalom o'sha joydagi chuqur ko'ylanganida chuqurga tushib ketib qolganlar. Jangda ham ko'rinmay qolgandi. Bir rivoyatda quduq ham deydi, lekin ko'p rivoyatlarda quduq deb keladi, chuqur deb keladi. O'sha chuqurga tushib ketganlarida payg'ambar alayhissalomning boshlari yorilgan. O'sha bu dubulg'a bir rivoyatda yuzlariga kirib ketgan uch qismi tomoni. Bir nimada bu yelka tomonlarini, o'ng yelkami, chap yelka tomonlarini kesib yorgan deydi. O'shani aziyati 4-5 oyda payg'ambar juda qiynalgan ekanlar jang nihoyasiga yetgandan keyin. Muborak tishlari singan o'sha dubulg'a tushib ketdi. Payg'ambar alayhissalom hech kimni qatl qilib o'ldirmaganlar. Illo shu quduqdan chuqurdan chiqayotganlarda bitta mushrik qilich bilan zarba bergan ekan. O'zlarini to'sganlar, qilichda 3 qismi, bir qismi bir nimadan bunnilarga tegan deydi. O'sha mushrik bunniga tegan mushrikdi. Kesilgan. Payg'ambar alayhissalom chiqib olganlar quduq ichini chuqurlarni. Keyin o'sha ziyon yetkizgan odam jang nihoyasiga yetganidan keyin hamma misol mushriklarni kimidir oyog'i uzilgan, kimidir qanaqadir aziyat topgan, misol dodvoy desa hammadan ko'ra ham o'sha payg'ambar alayhissalom muborak qilichlari burnini tilgan odam dod deb baqirgan ekan. Makka mushriklarini raislari kelib, nima deganing bu, nima baqirasan? Bu qolgan odamlarni oyog'i uzilib ketgan bor, qo'li uzilib ketgan bor, seni sal burning tilini tutolasu, nima baqirasan? Bularni oddiy bir banda jarohat yetkazgan, menga Allohning rasuli yetkazdi deb o'sha azobdan qiynalgandan o'lib ketgan ekan. Xudo shuni azob berib qo'ygan ekan. Shu sabab bo'lib Rasululloh qilichlar deb shu odam o'lgan deydi. Boshqa payt birovni chiqib Rasululloh o'ldirmaganlar. Payg'ambar alayhissalom quduqdan chiqdilar. Chiqqanlaridan keyin o'sha payg'ambar alayhissalomni vafot qildilar degan so'z tarqalganida, Abu Bakr Siddiq roziyallohu qilichlarini tashab yurgan ekanlar. Qilichlarini tashab. Biz narigi tomonga yetib olish uchun yukimiz yengil bo'lsa, tezroq yuramiz. Tezroq bor edi, nima qilich tashab bor. Borsalar Talha roziyallohu ham topgan ekanlar dedi. Talha roziyallohu anhu yolg'iz qolgan payg'ambar alayhissalomni jasadlari bilan himoya qilgan ekanlar. Qilich bilan urushyapsalar, qilich tushib ketsa, o'sha qilichni qo'llari bilan qaytarib, qo'llari uzilib ketgan edi. Nayza, kamon, o'qi sanchilmagan joylari qolmagan ekan. Talha roziyallohu anhu. Payg'ambar alayhissalom Payg'ambar alayhissalom hadis sharifda marhamat qiladilarki, hali Talha roziyallohu jon taslim qilmagan paytlarida kim tirikligida jannatingizni ko'rishlikni xohlasa Talhani ko'rsin deganlar. Hatto o'sha jangda Talha roziyallohu ham shahid bo'lganlar. Vafot bo'lganlaridan keyin tipratkon qanaq turadi? Shunaqa bo'lib ketgan ekanlar. Sirat kitobida shuna deydi. Tipratkonni tikoni qanaq ko'p. Nayza ko'p sanchilganidan kamon o'qi. Shunaqa tipratkonga o'sha g'ujanay bo'lib qolgan ekanlar. Qana Rasulullohga jonni fido qilgan zotlar. Payg'ambar alayhissalom o'zlari aziyatdalar, boshlari yorildi, tishlari sindi, yelkalariga aziyat yetdi, chiqsalar musulmonlar undan ham ko'ra aziyat topishdi. Aziyat topishlariga nima bo'ldi sabab desa, avvalgi aytdik, jangda to'qnashuvda g'alaba qozonishgan edi. G'alaba qozonishgan ko'rgan 50 ta kamonboz bo'ldi, biz urushda g'alaba qozondik. G'alaba qozondik. Biz ham tushaylik endi, g'animalar taqsim qilinyapti, o'zimizga tegishli narsalarni olaylik, yordam beraylik. 10 ta kamonboz aytishki, tog'da turgan yo'q. Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Biz urushda g'alaba qozonsang ham, mag'lub bo'lsang ham, men buyruq bermaguncha tushmanglarlar, tushmanglar deysa ham, Xudoning hikmati ekan, tushib ketishdi.
tushibdi. O'sha tushib ketishganda bu yerda Xolid ibn Valid roziyallohu anhu islomda avvalidagi 200 ta otliq qo'shin bilan qarab turib 3 marotaba bu Jabal Rumodi yonidan hujum qilganlar. Xolid ibn Valid urush mahorati bo'yicha o'ta yetuk sarkarda bo'lganlar. 3 marotaba hujum qildilar deydi u tomondan. Lekin kamonchilar qaytarganligidan mana musulmonlar bu yerda turibdi, yon tomondan hujum qilisha olmadi. Bir tomondan hujum bo'lsa himoyalanish osonroq. Orqa tomondan bo'lsa qiyinchilik bo'ladi. Shuni hisobini qilib Xolid ibn Valid roziyallohu 3 marta hujum ko'rishgan, kamonchilar qaytarishgan. Kamonchilar tushib ketganligini ko'rib Xolid ibn Valid yana qaytadan tog'da aylanib, mana Jabal Rumoda aylanib o'tib, tepada turgan 10 ta kamonbozni ham shahid qilishgan, bu yerga o'tib orqa tomondan zarba berishgan. Orqa tomondan. Zarba berishganda hammamiz bilamiz, otliq qo'shin piyodadan ko'ra ancha quvvatliroq bo'ladi. Bir tomondan bularni o'tishgandan keyin u Makka'dan qochayotganlarni Xolid ibn Valid chaqirdilar. Chaqirib, "Men Xolidman, tog'da aylanib o'tdim, orqaga qaytinglar." Ular qaytishdi. Shunda ortada qolib ketishganda shuncha aziyatlar bo'lgan. Payg'ambarlar salomda boshlari yorilishliklari, o'zlariga aziyat, 60 ta sahobani shahid bo'lishligiga sabab bo'ldi. Yana sabablardan bittasi ularda Payg'ambar alayhissalomga muhabbatlari ziyodaligidan o'sha avvalda aytdim Mus'ab roziyallohu o'ldirgan mushrik men Payg'ambar Muhammadni o'ldirdim. U gap sahobalarga ham yetib keldi. Muhabbatlari ziyodaligidan Payg'ambar alayhissalom vafot qilgan bo'lsalar, hayotimizni mazmuni vafot qilgan bo'lsalar, biz yashab nima qilamiz? Shuna tushkunlikka tushib qolishdi. Bizi yaqinimizdan ayriladigan bo'lsak, qanaqa holatda turamiz? Ular Rasulullohni ko'rib turishgan edi. Rasululloh suhbatlarini olishgan edi. Rasulullohda qanday go'zal inson ekanligini, suhbatlari, odoblari, axloqlari go'zalligini bilishardi. Shunday zotni yo'qotdingmi biz deb jangni ham esdan chiqarib qo'yishgan deydi. Bitta sabab ikki tomondan qolishlari, ikki tomonda o'rtada bittasi Rasulullohni vafot qildilar degan xabar ularni tushkunlikka tushirib qo'ydi. Payg'ambar alayhissalom nima chuqurdan chiqqanlaridan keyin chuqurdan qarasalar aziyat ko'p. Nima musulmonlarga sahobalarga aytdilarki, biz Uhudga chiqamiz dedilar. Uhudda hozir qaysi qismi baland qismligini ko'proq bu qismi balandga o'xshaydi. O'sha Uhudda baland tomoniga chiqishgan deydi. Ko'proq sirat tarix kitoblarida mana bu tog'ni ko'rsatadi mana. Biz turgan tog'ni sirat hozirning Madina muarrixlari ham shu tomondan chiqishganligini aytishadi. Mana vallohu alam shu tog' bo'lishi kerak. Shu tomondan Madinadagi tarixchilar shuni bayon qilib beradi. Shu tomondan chiqishdi. Chiqishganida toqqa chiqishganida o'sha Uhud jangida Payg'ambar alayhisalomda aziyat topganliklar, qancha ulug' sahobalar, Hamza roziyallohu anhu, Mus'ab roziyallohu anhu, Talha roziyallohu, qancha ulug' sahobalar shahid bo'lishgan. Buni ko'rgan Uhud tog'i larzaga kelgan ekan. Uhud tog'i larzaga kelgan ekan. Bizi nabiramizmi, farzandimizmi, yaqinimizmi davlenasi olsa, bir bemor bo'lib qolsa, nima qilsam borimni sarflay, tezroq shuni tuzatay. Yo musibat yetsa, o'zimizga halovat bo'lmaydi. Xuddi shu musulmonlarga yetayotgan aziyatdan tog' barjot berolmagan ekan. Shunda Payg'ambar alayhissalom muborak hadisda aytdilarki, "Ey Uhud, tinchlangin. Sani ustingda bir nabiy va siddiq va shuhado turibdi" degan ekanlar. Nabiydan murod Payg'ambar alayhissalomni o'zlari, Siddiqdan murod Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, shuhadodan murod shahid bo'lishliklari bashorat qilingan hadisda Umar roziyallohu anhu bilan Usmon roziyallohu anhu. Umar roziyallohu anhu xalifalik davrlarida namozda turganlarda munofiqlar shahid qilishgan. Usmon roziyallohu anhuni fitna chiqarib, Qur'oni Karim tilovat qilib turganlarda shahid qilishgan. Bu hadis bashorat hadis. Bular ikkovlari shahid bo'lishdi. Payg'ambar alayhissalom aytmoqchilarki, "Sani ustingda men, Abu Bakr, Umar, Usmon turibmiz, tinchlangin, xotirjam bo'lgin" degan ma'nolar va aytdilarki, hadis sharifda Uhud bizni yaxshi ko'radi dedilar. Uhud bizni yaxshi ko'radi, biz ham yaxshi ko'ramiz. Uhudga nimaga keldik, ibrat olgani va Payg'ambar alayhissalom muborak sunnatlari biz ham Uhudni yaxshi ko'ramiz deb aytish uchun keldik. Biz toqqa tomosha qilgan kelganimiz yo'q. Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Uhud bizni yaxshi ko'radi, biz ham yaxshi ko'ramiz. O'sha yaxshi ko'rganligidan larzaga keldi Uhud tog'i. Va o'sha Makka mushriklari kelishdiki, Abu Sufyon kelib, toqqa qarab baqirgan ekan. Makkani hokimi bo'lgan Abu Sufyon. Keyin iymonni qabul qilgan. Abu Sufyon kelib aytdiki, "Avvalgi sizlar bular toqqa chiqib ketishganda Muhammad tirikmi, Muhammad tirikmi?" Ular Mus'ab roziyallohu anhu vafot qilganlarida Muhammadni o'ldirdi degan e'lon tarqab bo'lganda,
Muhammed tirik mi, Muhammed tirik cevap kılışmayan eken. Sizler avvalgi cengde Bedir'de galebe kazan geldiler. Bu sefer Nusret Bistamon'da. Biz galebe kazandık. Peygamber aleyhisselam Zayd ibn Sabit raziyallahu anhu gibi Allah'a Allah ettiler ki bar Zayd barıp etken. Müslümanlar hiç kaçan mağlub bu meydi. Mağlub bu meydi. Bizden vefat topgenleri şehitlik makamını aldı cennette. Aziyet topgenlerine Allah Teala mükafatını verdi. Lekin müşriklerden halak bölgenleri dozahtı. Bizge karşı küreşgenlerini Kuda uzuvlarını cezalıydılar. Ve bunu yetkizdiler. Bu gel bunu kalbini titreti vardı. O şey Mekke'nin hakimi bugün kişinin kalbini titreti vardı. Ebu Süfyan'dı. Ve cain nihayesi yetti. Hop yine bir de çünbolçiliği bu mesleği için ayeti vutamız. Ebu Süfyan Mekke'nin hakimi bugün. Kengi İslam'da Mekke fethini Kuda bergendi. Kabul kıyandı. Ebu Süfyan. Raziyallahu anhu. Tağda utamanına eğlenip otken Halid bin Velid raziyallahu anh. Şümbeylik. Müslümanlarla uğruşken. Evveli İslam'da evveli de bugün. İslam'da kabul kıyanlardan kegin. Misli körülmegen derecede İslam'a hizmet kıyanlar. Halid bin Velid raziyallahu anh. Hatta uluğ sahabelerden Sayfullah diyen namda o geller. Sayfullah diyen Allah'ın kılıçı diyen. Allah'ın kılıçı. Kaysi cengi katneseler Halid bin Velid. Müslümanlar ganebe kazanıyor. Şuna hangi fakat Müslümanlar zahanen bir maratabı mağlub bugendiydi. Ündeyem rakip tamanda Halid bin Velid bugendiği üçün deydi. Halid bin Velid bugend. Uruş maharatı boyunca Peygamber aleyhisselam Halid bin Velid'den hem maharat değildiler. Fakat 50 teken mamaz 40 taların itaat kılmasından çüşük etkiliği üçün mağlubu. Peygamber aleyhisselam onun tedbirini kılıp Halid bin Velid'de tedbirine karşı tedbirini tıkıp koyandılar. Peygamber aleyhisselam hemmeden göre zekiydiler. Lekin o şey, ular itaat kime geldi sebep olup, Halid bin Velid nime arkadan nime hücumki geldi. Halid bin Velid hatta şahit vafat topuya kendilerine, uzlarına oranın yatken cahillerine vafat topu afsus kıyana kendiler. Ben tüyeye okşayıp, okirip, can topşiri yap bana, şahit bölüşü arzu kıyana kendiler. Ulamalı açışadı ki, Halid bin Velid de kesilmegen cahillerine kome gene kendiler. Çünkü dence kardeşin. Kesilmegen azo kome gene kendiler. Lekin nime göre şahit bulmadılar ise, Halid ibn Velid raziyallahu anhu uluğlardan Sayfullah degen Allah'ını kılıçı degen namda aldılar. Allah'ını kılıçı hiç kaçan mağlub bulmaydı. Şunun için Halid ibn Velid mağlub bulmaydı. Eğer Halid ibn Velid cahinde mağlub bulsalar, Kuda'da kılıçı mağlub bulardı. Şunun için mağlub bulmaydı. Bir de hikmeti. Hop, kısaca bulsa hem cahin tahsilatlarını gebirdik. İçimizde yok kekseler var, bolalar var. Sokak kalışmasın. Hop, şimdi asasi sizlerge belirleyen, ben bir sahada sohbet kıversem hem de eşit durur hemiz. Eşit durur hemiz. Şimdi sizlerge savun. Müslümanlardı, Müslümanlardı. Mağlubiyetine neme sebep buldu? Kim aytadı? Müslümanlar birinci toqnashuvda galaba kazanıştı, keyin mağlub bo'lishdi. Nima sabab bo'ldi mag'lub bo'lishliklariga? To'ppa to'g'ri hojon. Payg'ambar alayhissalomga itoat qilmagan holatda tushib ketildi. Bitta hikmati oyatda keladi. Bizga ishora bo'lyaptiki, bu mag'lub bo'lishlik ham bizni musulmonlar uchun keyingi musulmonlarga ilm bo'lyapti. Hikmat nimaga desa, Alloh taolo aytayaptiki, "Ey bandalar, sizlar rasul nima desa ergashinglar." Ergashsalaring dunyoda ham oxiratda ham faqat g'alaba qozonasizlar. G'alaba nima? G'alaba qozonishligim dunyoda biz saodatli yashaymiz. Oxiratda jannatga kiramiz. Bitta dunyo holati itoat qilishmadi, shuncha nima mag'lubiyatga sabab bo'ldi. Qancha sahobalarni shahid bo'lishiga, aziyat topishiga sabab bo'ldi. Payg'ambar alayhisalomga itoat qilinglar deyapti Xudo. Itoat qilmaslikda jazosi nima bo'lishligini shu joyda bo'ldi. Xo'p, endi sizlarga yana bitta savol. O'sha kim mana kelayotganda harakat qilayotganda o'qigandirsizlar, bilgandirsizlar. O'sha tushib ketgan 50 ta kamonbozdan 40 talari tushib ketgan. Shu tushib ketgan kamonbozlarni 40 talarini nomini bittalar 40 talar tushib ketgan 40 ta kamonbozni bittalarining ismini kim aytib bersa, bizning shirkatimiz tomonidan sizlarga hadya qilamiz. Kim biladi tushib ketgan o'sha 40 ta kamonboz ismlarini?
Bu sizlarga savol berayotganimiz Payg'ambar alayhissalomning sunnatlari. Sahobiy kiromlarga ham suhbatda davomida savollar berar ekanlar. Nima gelsa savol berishlikdan maqsad kimlarda bir soat gapirsiz ham beetibor qarab turadi. Savol berilinsa eshitmayotgan odam ham qaraydi. Nima ekan buni javobi? Bilarmikin ben deydi. Bir de sebebi etibar karatıladı. İkinci sebebi bo'lsa insan fikirlese zihni aşadı. Peygamber aleyhisselam sahabelerine sahabe verişten mahsad dikkatlerini celp kılış ve akıllarını zekililerini aşırış. Odan fikirlese akıllı ziyade bo'ladi. Hop, ündenen soğukadan köreyem, soğukadan köreyem. Muhumra bugün nükte var bitti. Xudo bizge talim beri yaptı ki, 40 ta kemam bozdu çüşüp yetkenliğin kimliğini menem bilmiyim ben. Allah Teala ayeti kerimede hem malum kumadı. Peygamber aleyhisselam hadis şerifdeyen bayan kumadılar. Bir yerde şahit bugün sahabelerge, keyingi adamlarge yetkiz mesih talim verildi. Allah Teala da mehribanlığı karayın ki, şükret işte, Habibini aziyet topşiliği, Habibini kanatları bugün, Mus'ab raziyallahu anhu, Hamza raziyallahu anhu, kança uluğularda şahit bulucu sebep bugün sahabi kiramlarda bir ortalarını zikir kımadı. Hatta Uhud cengide katneşken hemelerin mağfiret kıyanlığını Allah Teala ayetten namayan kıldı. Bayan kıldı. Bizga nima hikmet bitti oladigan narsa, Xudo aytibdi ki, bandalarim, shuncha mana Habibimga aziyat yetgan bo'lsa ham, birortasini zikir qilmadim. Sizlarga sal mindaroq gapirib qo'ygan bo'lsa ham, 10 ta qo'shiniga ko'tarib yurolmagan bitta gapdi, deyapti. Sal bitasi sal nima bo'ladigan bo'lsa, uni g'ibat qilib yurolmagan. Sal ko'zingni ochgin. Alloh taolo oyatda aytibdi-ki, "Astaiz billah va la yaghtab ba'dukum ba'dho." Bir-birlaringizni bir-birlaringiz g'ibat qilmanglar deydi. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ اَخِيهِ Aka ülkelerine ölük yatken göçünü yiyişliydi yaş göresiler mi diye. فَكَرِهْتُمُوهُ Ayetinin zahiri manası. فَكَرِهْتُمُوهُ Yaman göresiler o diye. Demek biz bir adamda gıybet kısık, şunu göçünü yiyekken bile beraber bulamız. Hadis-i şerifte Peygamber aleyhisselam aytadılar ki, اَلْغِيبَةُ اَشَدُّ مِنَ الْقَتِلِ G'ibat qilishlik odam o'ldirishdan ko'ra qattiqroq. Hech qaysi Alloh taolo musulmonga ham, g'ayrug' musulmonga ham xudo muvaffaq qilmasin birovga aziyat berishlikni. Lekin bitta odam qotil, bitta odamni o'ldirsa, o'ldirsa, uni gunohi biz g'ibat qilsak undan ko'proq bo'lar ekan. Nima gelsa Alloh taolo sarohatan sizlar aka-ukalaringni o'lib yotgandagi go'shini kesib yegan bilan barobar bo'layapmiz. Bizning yaqinlarimiz vafot qilsa, oxirgi damida kuzatib berib kiramiz. Bu otam o'tibdi, onam o'tibdi, cho'g'ishini avvalay har ko'rib turaman, yo'q, qo'g'irib pishirmay kim aytadi? Biz g'iybat qilsak, Xudo aytayaptiki, shuni gunohini olyapsan, deyapti Xudo. Biz masjidga kirib olib, qo'pol bo'lsa ham umrimizni nafil ibodat bilan, boshqa ibodat bilan o'tkazaylik. Bitta g'iybat qilsak, o'sha g'iybatimiz og'irlik. Mana nafil ibodatdan hech narsa bo'lmay qoladi. Shuning uchun bu yerdagi bizni oladigan nuqtamiz Xudo mag'firat qilganligini bayoni, ko'zlaringni ochinglar, deyapti Xudo. G'ibat qilmagan deyilyapti. Biz masjidning Nabaviyda haram hududida bitta g'ibat qilsak mingtaga barobar bo'ladi. G'ibat qilishda usta bo'lgan erkakmi ayolga qo'liga mablag' berib bo'lsa ham shu odamni ming marta g'ibat qilib bering desa 100 ta aytadi, joyi yumiladi uni ham. Shuning uchun biz sizlarga nasihat va zakir fa inna zikra tanfa'al mu'minin degan Alloh taolo oyatda. Sizlar eslatinglar, eslatdi va mu'minlarga manfaat yetadi. Alloh taolo bu qilingan oyati karima hadis shariflarni bizlardan qabul qilsin. Hammamiz ham bu Uhud tog'idan ibratlanib, ham dunyoyimizni, ham oxiratimizni obod bo'lishligiga sabab bo'ladigan ziyoratlardan bo'lsin. Inshaalloh hozir mana Uhud jangida shahid bo'lgan sahobalarni boramiz. Mana bu dafn qilingan bu yerlarga salom yo'llaymiz. Hammamiz keyin avtobusimizga chiqamiz. Avtobusga chiqishdan avval erkaklar bir tomonga turaylik, ayollar bir tomonga turaylik. Tursak alohida ma'lumot sifatida suratga olib qo'yamiz. Sizlarni yaqinlaring, sizlarda hech kim so'rasa surat kerak emas bizga. Lekin yaqinlaring rost bilan borishdimi, xatlarga borishga savollar juda ham bisyor. Shu savollarga sizlarni suratlaring biz uchun javob bo'ladi. Erkaklar bir tomonga turamiz, ikkita sav ustas, masalan bitta odam bunday turilsa, orqasiga ham ikkita odamni bitta odam tursa hamma ko'rinadi.